Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Men Muxtor Dilshod, umurtqa pog'ona kasalliklar mutaxassisi, manual terapevt. Yana men bugun sizlar bilan navbatdagi videomiz, ya'ni umurtqa pog'ona kasalliklari bo'yicha uy sharoitida yotgan holatda bajaradigan davolovchi mashqlarimizni ko'rsatib beraman. Bu holatda siz biz bilan birga doim bo'lishligi uchun albatta kanalimizda yangilardan bo'lsangiz, like bosib, podpisaniyani bosib qo'yasiz. Sababi keyingi men mashqlarimni, keyingi jonli efirlarimni siz doimiy bizning kanalda kuzatib borishinglar uchun. Xo'p, aslida umurtqa pog'ona kasalliklari haqida hozirgi kunda bizni bezovta qilayotgan, ya'ni ommabop bo'layotgan, ya'ni disk-grija deb hammamiz qulog'imizga yetib kelayotgan narsa, ya'ni umurtqa churrasi, ya'ni bel sohamizda kelib chiqishi, qanday holatda kelib chiqyapti? Og'ir ko'tarishdan, uzoq muddat o'tirishdan va nerv tolalarimiz shamollashi, radikulit kasalligidan kelib chiqayotgan bel og'riqlarimizni uy sharoitida davolovchi mashqlarimizni tushuntirib beraman va ko'rsatib beraman. Bu holatda siz uy sharoitida davolovchi mashqlarimizni yotgan holatda kushetkada bajaramiz. Asosan umurtqa pog'onalarimiz bir-biriga yaqin kelishdan, umurtqa pog'onalarimiz qisilishdan grija kasalligi kelib chiqadi. Bu holatda asosiy belgilari bel sohamizda og'riq, qotib qolishlik va oyoqlarimizda, buksalarimizni tortib, oyoqlarimizni boldir qismlarimizgacha og'riq berishliklar kuzatiladi. Ya'ni sedalish nerv qisilib qolganligi evaziga. Bu holatda siz uy sharoitida yotib olib bajaradigan mashqlarimizdan birini ko'rsatib beraman sizlarga. Ya'ni kravatda, qattiqroq joyda yotib bajaradigan mashqlarimiz. Hop. Mana shu holatda yotiladi. Albatta razminka qilamiz. Sababi mishitsalar, mushaklarimizni, ya'ni chiniqtirib olishlik uchun yotgan holatda oyoqlarimizni kaftlarini oldiga ko'taramiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta. Xo'p, endi oyoqlarimizni mana bu nerv liniyalarini yumshatib olgan holatda keyingi mashqlarimizga o'tsak, nagruzka sezilmaydi. Xo'p, endi navbatdagi mashqimiz oyoqlarimizni tizzlarimizni ko'targan holatda mana shu holatda o'ng oyog'imizni chap tizzamiz ustiga qo'ygan holatda endi mana shu soha bo'yicha oyog'imizni mana shu oralig'idan qo'limizni o'tkazamiz mana. O'zimizga tortamiz endi oyog'imizni. 1 2 3 4 5. Yaxshi. Endi almashtiramiz. Chop oyog'imizni o'ng oyog'imiz ustiga qo'ygan holatda mana shu holatda yana ko'taramiz, o'zimizga tortamiz. 1 2 3 4 5. Ba'zida sizni kasalligingiz, og'rig'ingiz kuchli paytda 2 dona bajarishingiz ham mumkin. Men sog'lom bo'lganligim uchun 5 dona bajaryapman. Siz 1 dona bajarishingiz ham mumkin. Sababi sizda og'riq kuchli, ya'ni sedalish nerv tortyapti sizda. Endi mana shu mashqimizni bajargandan keyin ozgina o'zimizga dam olib, ya'ni nagruzkalar bo'lgan, og'riqlar bo'lgan paytda ozgina dam olgan holatda endi tizzalarimizni bukib, ikkala oyog'imizni teng mana shu qo'limiz zamin holatda teng o'zimizga tortamiz. 1 2 3 4 5. Ko'rdingizmi? Mana shu hozirgi yotib olib bajargan mashqimizni balkim siz 2 marta ko'targishingiz mumkin mana shu holatda. 2 marta tortishingiz mumkin o'zingizga. Xo'p. Endi mana shu mashqimizni kun davomida ertalab 5 minut, kechki payt yotishdan oldin 5 minut bajarsak, iloji boricha mashqni bajargandan keyin ahamiyat beramiz. Turish o'rnimizdan turish tartibini ko'rsatib qo'yaman. Mana shunday holatda qayta turmaymiz. Mana shunday holatda mashqni bajarganimizdan keyin bu holatda turganimizda umurtqa pog'onalarimiz ichki tarafi qisiladi. Nagruzka tushadi. Belimiz orqa tarafi ochiladi. Xo'p, bu holatda turmasdan yonboshlagan holatda, mana shu holatda qo'limizni mana kaftimizni mana shunday holatda, yelkamizni bir tarafga shunday holatda turamiz mana. Shu holatda tursak o'rnimizdan umurtqa pog'onamizga nagruzka tushmaydi. Xo'p, agar mana shu mashqimiz uy sharoitida siz bel sohasida og'riq bo'layotgan paytda yoki og'ir ish qilgandan so'ng bajarsangiz,
grija kasalligini oldini oluvchi mashqlarimiz qatoriga ham kiradi. Albatta grija kasalligi chalinganda qilmasdan. Xo'p, kanalimizga yana yangilardan bo'lsangiz, mashqlarimizni kuzatib borish uchun doim like bosib, podpisani bosib qo'ysangiz, keyingi mashqlarimizni kuzatib borasiz. Mana shu videolarimizni bel sohasida muammosi bor do'stlaringizga jo'natib qo'ysam, ana shu bemorlar ham bel soha mashqlarimizni bajarib ko'radi o'zida. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting, sog' bo'ling.